Assalomu kanaliga xush kelibsizlar. Mana bola urug'qa qo'yilgan ekan, mana Angus. Angus qandoshi qo'nadi. Mana molimiz cho'tki tug'di bo'zadi. Mana. Soskalari. Hamma to'rovi ham ishlaydi. Yo'ldoshlarini endi tushadi mana. Bakti yorib yuboribdi akalar, yorib yuboribdi. Mana chiltadan hozir mol kuldi. 20 taga uyattirmaydi endi molimiz. Molni qiynamaylik. 15 tasini olaveringlar akalar. Mana akalar, molni o'zi katta mol. Mana bolasi cho'tki tug'ildi. Mana oyoqlari ham sekin tuyoq. Molimizni qiynamamiz, 15 ta sizlar olaverasizlar. Boqsalar atalab etsa 20 ta chiqadi yangi. Mana. Bola xonadi. Angus. Angus qandosh akalar. Qolgan ma'lumotlar mana kelaveradi. Bitta like bosib qo'yaysizlar. Mas'ul deganlarga bitta like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Nomerlar sizlarni kutib turibdi. Aloqa chiqarasizlar.